Bir marta sotib bersa, qaytib kelishaveradi mana shunaqa. Necha pul narxi? 80 Unda sen 22 ga 23 ha? Yo, 23 yuzta. Bitta sotildi o'tgan safar qo'yganmiz. 12 tam. Ha. 15 mingta. 15 mingta sotildi. Buni ham 15 mingta sotamiz, kelishtirib bersangiz. Hozir qo'lingni ushlang. Yo, qo'lni ushlagan. Sen o'zi hamma tanib qoldi seni o'zi, kelaverganingga. Gap aytaymi? Ha, bir gap ayt. 24 mingga bo'lsa beraman. Sendan so'rab o'tirmayman. Berasanmi, bermaysanmi, mana shuni sotaman. Pochchan qo'l qo'yib beradi. 22 ming dollarga qiziqsalaring, top-toza kraskalari 23 ga 23. Probegi ham 23 mingmi? Yo, probegi 80. Probegi 80 ming ekan. 80 ming. Unda Tucsonda ikkinchi pozitsiyasi, polni privitligi bu. To'rtta yumshoq balonlar qo'yib qo'ygan, tentirab. Narxi 22 ming. Bo'ldimi? Tashlaymi? Nechi pul? Ye. O'zi tintiramabman. Nechi pul, xo'p. Aytdim-ku, o'sha bundan ayirga 22500. Bo'ldi. Bular rozichiligiga ham qarab o'tirmaymiz. 22500 bo'lsa faqat naqd pulga so'raysizlar, pastda egalarining raqamlarini qoldiramiz. Mana bu radarni men savdoni ichida oldim. Ichida qolsin. Yechib olaman desa qo'ymaysizlar. Ichida savdo qiling. Yechib olaman. Yo'q, qo'l, mana shu radarlari qoldi, xudo xolasa. Mashina 100% kafolat beramiz. Hech qanaqa ayb yo'q, transkalari sotib